Endi bitta salondan va'da qilgan bo'lsangiz olib berasiz. Uka, любой mashinani tanla. Bo'ldi. Pulini вообще qizig'i yo'q. Любой ni tanlay beraman, uka. Давай. Hechir bo'lsam salon ekan, mashina mingim keldi, aka. Yoqdimi mashinangga? Yoqdi manga. Bo'ldi. Qaysi sotuvchisi? Kim qaraydi mana unga? Sotuvchi. Yaxshimisiz? Hech bilmadim mashina. Buni Ha, 15 ming dollar, aka. 15 ming? Сразу hisob kitob qilsangiz, сразу bittada chiqadi, kutib o'tirmaysiz. Ha, bo'pti. Va bu qora ekan, chang topdi deb ezadi. Boshqasini ko'r. Ha, to'g'ri. Boshqasini. Boshqasi Pulini ham qizig'i yo'q. Pulini bor. qizig'i yo'q. Ha, Boshqasini ham ko'r. bor. Ko'ring, Ha. выбор larimiz ko'p. Keling. Rosa sambop. Gavdasi ham, hamma joyi, rangi ham sambop ekan. Kam расход. Как раз gaz ham yo'q o'zi. Benzini ham kam ichadi. Yoqdimi mashinangga? Mashina Ha, olaman. zo'r ha. Yo'qdimi, aka? Ha, yo'qdi. Nech puli bu? Ha, bu 10 ming dollar, aka. Ana nima zo'rroq, maza qilib minasiz, kam расход. Bo'ladimi? Rasmiylashtiraylik. Ha, bu diskasi xunuk ekanmi? Yana boshqa выбор larimiz bor, aka. Ha, tush, boshqasini ko'ramiz. Bu mana diskasi yoqmadi, xunuk Yana ekan. boshqa выбор lar bor, zo'r zo'r выбор lar. Yuring. Tush, tush, tush. Boshqasini ko'r, ha. Olma bilib qo'y, pulini qizig'i yo'q aytibman. Pulini qizig'i yo'q. Qizig'i yo'q, qizig'i yo'q deb ikkita mashina tushirib oldim. Xohlaganing tanla, uka, pulini qizig'i yo'q. Bu nima kira qilamanmi endi bunda? Uka, Damaslarda pul ko'p. Bu qaritadi odammi bu? Yoqdimi mashinangga? Anaqa diskalari bor ekan. Anaqa порог lari bor ekan. Qarang. Ha, mayli, Yoqdi, yo'q. olma sanga yomon yarashdi. Yarashdimi? Удар yarashdi. Qaydan sotuvchi? Ha, aka, aka. Nech pul mana Damasing? Ha, buni ozonroq kelishtirib beramiz. Nech pul? Uka, pulini qiziq. Pulini ayt manga bo'ldi. Pulini ayt. Pulini ayt. 7 ming dollar, aka. Сразу rasmiylashtiramiz. Ha. Minib chiqib ketaverasiz, kutib o'tirmaysiz. Bo'ladimi? Damas bunaqa diska chiqmagan. Xo'sh, Nima bunaqa diska qo'yib qo'ygansiz? yangilikda. Ya bo'lmaydi, tush bu. Bo'lmaydi bu. Boshqa выбор ko'rsat. Man loyib ketibman. Qarab qo'ysan, bo'lmaydi. Boshqa выбор, boshqa. Tush, bo'lmaydi bu. Xunukligini qara. Damas ham minadimi? Tush. Boshqa zo'rini ko'rsat, qimmatrog'i yo'qmi bu zo'rog'i? Ko'rsatchi. Umrayman manga yur ketdi. Yur. Yechintirilgan qizlarga o'xshab qolibdi-ku bu. Uka, bu yangi bu. Yechintirilgan, yechintirilgan qilma. Bu yangi mashina bu. Kuzov yangi mana qara. Oppo. Maqsad mashina olib berishmi? Uka, beraman mashina. Zo'rdan beraman. Mana shuni o'zim sanga terib, o'z qo'llarimla sanga uncha muncha ishonmayman. O'zim shaxsan qo'lim bilan terib, mustahkam qilib beraman. Ha, nechi pul bu shuncha gapirsiz? Uka, puldan kema manga. Ha, aka, nima Puldan bo'ldi? kemi. Kelishdinglar bo'ldi. Ha, necha pul mani kuzovga? Konkurs ham bo'ldi. Ha. Tamom. 1200 dollar, aka. Bo'ldi, rasmiylashtiramizmi? Kamichi? Ya, bo'lishi yo'qmi? Zo'r maza qilib o'zingiz terib olasiz ko'nglingizda. Teraman o'zim shundan. Tamom. Teraman. Ofisda bo'laman, yoqqan bo'lsa, ukam xursand bo'lgan bo'lsa. Yur, bo'ldi. bo'pti, yur, bugun Tamom. hal qilamiz, yur. Pulim mo'ra, mo'ra, xohlaganingni tanla deb tur, man kuzov olib beribdi. Man ham karta qo'yaman, shekil kuzovimni yangilab bering dedi. Ты такой дерзкий, как пуля резкий.